Sharq Turkistondan kelgan yangi uchur va bu vaqtdagi doktorlarga ko'rsatilishicha, Xitoyning yig'ilish lagerlari va erkak qirg'inchiligi yana davomlashmoqda. Muhojiratki 100 minglagan Uyg'ur oilasi bilan aloqa qilinmaydi hamda g'oyib bo'lgan urug' tuqqanlarning xabarini olmaydi. Xitoy doiralari 2019 yildan boshlab yig'ilish lagerlarining mavjudligini qabul qilishga boshlagan va ularni kasbiy tarbiyalash markazi deb atagan edi. Keyinchi bo'lsa, bu yerdagi kishilarning ko'pinchisining o'qish bitirganligini aytgan edi. Ammo Erkin Asiya radiosi Qatarlik taratqularning xabarlari lagerlarning davomlashayotganligini ko'rsatmoqda. Sunni Amrohning tortilgan suratlarda bo'lsa, ilgari yig'ilish lagerlari qilingan yerlarning hali ham mavjudligi ma'lum bo'lmoqda. Shundoqla ilgari tutqun qilingan nurg'un kishilarning hozirgacha izdirik yo'q. Kishilik huquqni kuzatish tashkiloti Qatarlik kishilik huquq tashkilotlaridan dokladlar bo'lsa, zulmning davomlashayotganligini o'tirib qo'ymoqda. Angliya Tuban Palatasi hukumat va harbiy bazalardan Uyg'urlarni bostirishga yordam qilgan texnika uskunalarini ishlatishni cheklaydigan yangi qonunni tasdiqladi. Egilinishcha, yaqinda Angliyada Xitoyga munosabatlik bir qator bexatarlik masalasi ko'rilgan bo'lib, Angliya Tuban Palatasi yangi qonun ma'qullab, Angliya hukumatining Xitoy shirkatlaridan kamir uskunalarini ishlatishini cheklagan bo'lib, mazkur Xitoy shirkatlari Xitoyning Uyg'urlarni bostirishga yordam berdi deb ayblangan. Bildirilishicha, Angliya Tuban Palatasi chorshanba kuni yangi qonun ma'qullab, hukumat organlari va harbiy bazalarga Xitoy shirkatlari ishlab chiqargan kameralarni o'rnatishni cheklagan. Mazkur setevlish qonun loyihasi rasmiy qonun bo'lishdan ilgari Oliy palatasining tasdiqidan o'tishi kerak bo'lib, Angliya hukumati yana har yili qonchilgan Xitoyda ishlab chiqarilgan kameralarni yeb tashlaganligini parlamentga doklad qilinganligi to'g'risida va'da bergan. Germaniya tashqi ishlar ministri Annalena Baerbock 15 sentyabr kuni qilgan so'zida Xitoy kompartiyasi bosh sekretari Xi Jinpingni diktator degan. Siyosatchi to'rining 16 sentyabr kuni bu vaqtda bergan xabarida aytilishicha, Amerikada ziyoratda bo'layotgan Annalena Baerbock 6 juma kuni muxbirlarning ziyoratini qabul qilganda, Germaniya hukumatining Ukrainaga yordam berish masalasi haqidagi savolga javob berib, agar Vladimir Putin bu urushda g'alaba qilsa, dunyodagi boshqa diktatorlarga, masalan Xitoy raisi Xi Jinpingga qanday signal berishi mumkin? Shuning uchun Ukraina bu urushda jazman g'alaba qozonishi kerak degan. Bu yil 6 oyda Amerika prezidenti Joe Biden Kaliforniyada ziyorati bo'layotgan kunlarida Xi Jinpingni diktator deb atagan edi. Xitoyning Ukraina urushida Rossiyani qo'llayotganligi o'tirg'i chiqayotgan bir paytda Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi 4 kunlik ziyorat uchun Rossiya poytaxti Moskvaga borgan. Ma'lum bo'lishicha, Wang Yi ziyoratida Rossiya Ukraina urushini o'z ichiga olgan rayon va bexatarlik masalalarini muzokara qiladigan. Wang Yi ziyorati doirasida Rossiya tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov bilan ko'rishdigan. Xitoyda davlat mudofaa ministri Li Shangfunning 3 haftadan ko'proq vaqtdan buyon ommaviy so'rovlarga chiqmasligi va uning vazifasidan olib tashlanganligi to'g'risidagi ayblashlar Xitoydagi ma'muriy krizis va siyosiy davolg'ish haqidagi munozaralarni kuchaytirdi. Ma'lum bo'lganidek, Xitoy tashqi ishlar ministri Chin Gang uzoq vaqt g'oyib bo'lgandan keyin 7 oyda vazifasidan olib tashlangan edi. Navbatda davlat mudofaa ministri Lining taqdiri turli parazlarga yo'l ochmoqda. Washington Post'si gazeti ismini oshkorlashni xohlamagan Amerika amaldorlarini asos qilgan xabarida Lining chiriklik bilan ayblanib tekshirilayotganligini va vazifasidan olib tashlanganligini o'tirg'a qo'ydi. Kanada bosh ministri Justin Trudeau Sikh rahbari Hardeep Singhga Rijjarning o'ldirilishida Hindiston hukumatining qo'li bo'lishi mumkinligini aytdi. Uning bu so'zlaridan keyin Hindiston Kanadaning yuqori darajalik diplomatlaridan 5 kun ichida chegaradan ayrilishini talab qildi.